aytasiz maqtanaman. Uni ustigachi, bunaqa 36 tali to'plamlardan papkalar og'ir bo'lib ketadi. Ha. 12 tali qalamni o'rniga ko'p qalamlar solib qo'yasiz, u ham og'ir bo'lib ketadi. To'g'ri aytasiz. Buni qaralsa, oddiy narsa. Ha. Buni qarang, lekin hamisha shunga e'tibor beravermaymiz-da. Ha, aytgancha, tushlik uchun konteyner sizlar oldinglarmi? Voy. Dadasi maktab oshxonasi bor-ku, o'sha yerdan biror narsa olib, yer deb pul berib yuboradi. Lekin bilasizmi, bu xato. O'quvchilarning ovqatlanishi muvozanatli va xilma-xil bo'lishi kerak. O'zingiz yaxshi bilasiz, bolani organizmi ayniqsa vitamin va minerallarga juda muhtoj bo'ladi. O'sib borayotgan organizm. U oshxonadan xudo biladi nima olib yeyishini. Mumkin emas narsalarni yeyishi mumkin. Gapirmang. Zararli ovqatlardan ko'pi bormi hozir? Men ham shu gapni aytdim-da. Ha-da, uyda ishonchli ovqatni pishirib, bervorganga hech narsa yetmaydi. Bolani oshqozonini zararli ovqatlardan himoya qiladi, pulni ham tejaydi, qorni ham to'q bo'ladi. Maftonaxon, gaplaringiz juda ham to'g'ri. Men ham gapimda turib olsam bo'lar ekanda. Bundan keyin kerak bo'lsa, o'zim tushliklarni tayyorlab beraman. Bu ham moliyaviy rejalashtirishda, aziz opa. Maftonaxon, o'zingizchi, shu eringizni rosa ham boy qiladigan ayol bo'lyapsiz-da. Shu gapni erib o'ziga aytsangiz. Boshqa ilojim qolmadi, nima qiling? Lekin o'zim ham moliyaviy savodxonlikka juda qiziqib qoldim, juda ham. Qarang, Maftonaxon. Mana shu hafta oxirida hasharda alohida sizga so'z beramiz. Ha? Bo'ldi, muammo yo'q. Trening o'taman o'zim. Ha, bir shuna qiling. Ha, boshqa ish qilishimga to'g'ri keladi. Sabab nima bo'ldi o'zi? Buning uchun davlat ishida ishlash shartmikan? To'g'ri, doimiy daromading bo'lish kerak. Lekin menda asosiy sabab kredit tarixim salbiy chiqqan. Ha, bu haqda eshitgandim. Menga qara. Kredit tarixini bu joyga borib olasanmi? Chunki o'zimnikiga qiziqyapman. Kredit tarixi haqidagi ma'lumotlarni yiliga bir marotaba kredit byurosidan olish mumkin. Bepul albatta. Yoki bo'lmasa pul to'lab, hech qanday sabablarsiz bir necha marotaba ola olasan. Lekin men bankka bormasdan mygov.uz portali orqali olganman. Ha. Men ham portal orqali olsam bo'lar ekan unda. Ha. Endi bo'sh vaqtingda nima qilasan? Qo'shimcha daromad qilaman deganding. Bu rejang bormi? Bilmadim. Balki haydovchilik qilib turarman. Hozir taksi ilovalari orqali qulay-ku. Ha, taksi deganinga men avtokredit olmoqchiman. Kredit tarixini shunga so'ragandim. Avtokredit haqida aniq ma'lumotlarni qayerdan topsak bo'lar ekan? Bizning qo'shnimiz bor. Bankda ishlaydi. Ular bilar balki. So'rab ko'r. Hozir telegramlarga yozaman.